Ko'pchilik giyohlardan damlama tayyorlab iste'mol qiladi, lekin natija ko'rmaydi. Buning sababi oddiy, noto'g'ri tayyorlash. Agarda bu damlamalarni to'g'ri tayyorlaydigan bo'lsak, foydasi 2-3 barobarga oshadi. Masalan, bargli gulli giyohlarni qaynatib yuborishadi. Urug'larni to'g'ridan-to'g'ri suvga solib damlashadi. Tomirlarni esa hozirgina aytganimdek noto'g'ri tayyorlashadi. Natijada ularning foydasini yarmi yo'qoladi. Ya'ni siz damlama ichyapsiz, lekin organizm deyarli hech narsa olmayapti. Bargli va gulli giyohlarni hech qachon qaynatmang. Bu o'simlikning asosiy nozik qismi sanaladi. Masalan, besmertnik, romashka, rastorovsha, kalendula ana shu kabilar. Bularning to'g'ri tayyorlashning yo'li termos yoki choynakka solib 25-30 daqiqa dimlab qo'yadigan bo'lsak, foydali moddalari ko'proq chiqadi. Agarda qaynatadigan bo'lsak, ularning shifolik xususiyati, foydali moddalarini yarmidan ko'pi yo'qoladi. Urug'lar birozgina qattiqroq bo'ladi. Masalan, arpa badiyon, sidana, xel va kabilar. Bulardan to'g'ri damlama tayyorlashga keladigan bo'lsak, qaynoq suvga solib, past olovda 2-3 daqiqa qaynatib, keyin damlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ana shundagina uning foydali vitaminlari ko'proq chiqadi. Yoki maydalab damlama tayyorlaydigan bo'lsak, undan-da yaxshi. Hozirgina aytganimdek, to'g'ridan-to'g'ri suvga solib damlaydigan bo'lsak, kerakli natijani organizmga bera olmaydi. Keyingisi ildiz, ya'ni tomirlar. Bu o'simlikning eng qattiq qismi bo'lganligi sababli bularni damlama tayyorlashda 15-20 daqiqa past olovda qaynatib, keyin dimlab qo'yganimiz yaxshi. Shundagina bularning shifobaxsh xususiyatlari, shifobaxsh vitaminlari ko'proq chiqadi. Agarda 15-20 daqiqadan kam bo'ladigan bo'lsa, bu kerakli vitaminlarini to'liq chiqara olmay qoladi. Yana bir muhim narsani aytishim kerak. Masalan, jigar, o't, oshqozon osti bezi uchun damlama tayyorlab iste'mol qilmoqchisiz. Bunda sachratqi, besmertnik, arpa badiyon o'simliklaridan tayyorlab iste'mol qilsak bo'ladi. Bu degani bu o'simliklar bir-biri bilan to'g'ri qo'shildi, bir-biri bilan to'g'ri uyg'unlashdi degani. Ana shu uyg'unlashtirishda o'simliklarni to'g'ri tanlasak, demak, bu damlamadan yaxshi natija olamiz. Agarda mana shu qo'shishda, uyg'unlashtirishda giyohlarni to'g'ri tanlay olmasak, giyohlar bir-biriga mos kelmay hamda bir-birini ta'sir kuchini kesishi mumkin. Agarda siz ham tabiiy dorilarsiz davolanishni istasangiz, kanalimga obuna bo'ling. Men bu kanalga mana shu kasalliklar haqida ma'lumot va ana shu kasalliklarni qanday giyohlar bilan davolanishi haqida tavsiyalar berib boraman. Qandaydir bir savolingiz bo'ladigan bo'lsa, komment yozing yoki quyidagi raqamlar orqali bog'lanib, ma'lumot va tavsiyalar olishingiz mumkin. Sizlar bilan Xalq tabobat assotsiatsiyasi a'zosi tabib Iskandar Saidov. Bizni kuzatishda davom eting.